Assalomu alaykum, obunachilarim. Mana molimiz, mana. Mana bu, mana bu mol. Mana sigir. Mana bu akam olgan buni, bu anaqa qo'ydi. Bu o'zimniki. Mana bu mol. Bizniki. Bu mana bu sigir, sigirni onasi. Mana. Mana. Bu ikki qat, bu ham ikki qat. Bu opasi uni, mana buni opasi. Buni akam olgan. Mana obunachilar. Ashli, ashli ikkalasi tug'sa ko'pgina bo'ladi mollarimiz. Xudo xohlasa, keyin moshina olamiz sotib. Mana yemlar berib qo'yamiz mana. Mana kecha yomg'ir yog'di mana. Yomg'ir yog'gan. Mana issiqqina mollarimiz yotishibdi. Mana. Kamera mana anaqa bo'lay deydi-da bu ham, bloger bo'laylik. Biz ham nasib qilaylik Yahyobekka. Yahyobek bilan ana bo'laylik iloyim deyapti-da bu qo'yimiz ham. Qo'y bilan molimiz ham. Ikkalasi ham. Tagida yana o'ncha turibdi-yu. Tagida ko'rdinglar oyog'ini. Ana shunaqa bo'pti, do'stlar. Ular bo'ldi.